onangiz, opa yoki singlingiz, yodgonangizga bayramlarda munosib sovg'a tanlolmay qolgan lahza yodingizdami? Tanlovda adashib qolmasmikanman deb ham o'ylaysiz ko'pincha. Endrikda bu borada katta tanlovga egasiz. Uy to'qimachilik mahsulotlari Aisha Home do'konida keng va yuqori sifatli tanlovga ega bo'lasiz. Ijodiy guruhimiz Toshkent shahrida ushbu do'konning tantanali ochilish marosimini bevosita kuzatib bordi. Tadbirning rasmiy qismida tantanaga tashrif buyurgan kompaniya rahbarlari va ularning sheriklari mehmonlarni kutlash uchun sahnaga chiqdi. Shundan so'ng eng yaxshi an'analarda bo'lganidek qizil tasmani kesish marosimi o'tkazildi. Center domashnego tekstiliya Aisha Home открытым. Shinamgina va yorug' do'konning ichida mijozlarga mahsulotning afzalliklari to'g'risida konsultantlar batafsil ma'lumot berdi. Biz esa brend tarixi haqida biroz ma'lumot olish uchun Aisha Home Textile'ning ikkita fabrikasi rahbari Diana Abdurahmonova bilan suhbatlashdik. Открылись 8 лет тому назад. Bundan 8 yil avval 2013 yilda ish boshlaganman. Faoliyatimizning avvalida 10 ta dastgoh va 200 ga yaqin xodim bilan sohaga kirganmiz. Ayni vaqtda bizda 2 ta fabrika bor. Ularda 148 ta dastgoh va 2000 dan oshiq xodim mavjud. Mahsulotlarimiz asosan 100% paxtadan tayyorlanadi. Bundan tashqari biz go'zallik uchun pleyester, poliefir kabi iplardan foydalanamiz. Mahsulotlarimiz xilma-xil: sochiq, xalatlar, choyshablar va boshqalar borasida istalgan mehmonxona talablariga javob bera olamiz. Bundan tashqari, albatta, uy sharoitidagi barcha kerakli tekstil mahsulotlar ham bor. Aisha Home Textile fabrikalarida kuniga 24 tonna hajmida tayyor mahsulot ishlab chiqariladi. Bunda ishlab chiqarish quvvatlari va mahsulotning sifati tufayli ushbu brand O'zbekiston bo'yicha birinchi raqamli eksportchiga aylangan. Начинали работать. Biz bir juft kolleksiya va har chorakda 20 tonna mahsulot bilan ish boshlaganmiz. Hozir esa biz Aisha Home bilan oyiga 30 tonna mahsulot hajmiga yetdik. Bu Biltex kompaniyasining butun hajmi degani. Hozir Aisha Home Ukrainada o'z sohasida birinchi raqamli brendga aylangan. Ukrainadagi barcha ixtisoslashgan do'konlarda bu brend mahsulotlarga ehtiyoj bor. Turkiyadagi Aisha Home rahbari Mehmet Nuri Sarbest o'zbekistonlik ishlab chiqaruvchi bilan hamkorligi haqida aytib o'tdi. Aisha tekstil firmasiyla biz Aisha to'qimachilik korxonasi bilan uzoq vaqtdan beri doimiy asosda hamkorlik qilib kelyapmiz. So'nggi 10 yil ichida O'zbekiston dunyodagi to'qimachilik bozorining markazi bo'lishga intilmoqda. Aisha tekstili turkiyalik hamkorlar bilan zamonaviy asbob-uskunalar o'rnatildi. Eng zamonaviy texnologik yechimlar yordamida kompaniya ham Turkiya ham Yevropa andozalariga mos darajaga chiqdi. Turkiya tomoni texnik jihatdan hamda mutaxassislar maslahati bilan yordam berdi. Unumli faoliyatimizning natijalariga qarab to'qimachilik bozoridagi yangi yetakchi kompaniyani ko'rib, juda mamnunman va bundan faxrlanaman. Keyinchalik biz suhbatimizni Aisha Home mahsulotlariga baho berayotgan mijozlar bilan davom ettirdik. Men juda ham xursand bo'ldim. Eng asosiysi, bizning O'zbekistonimizda borgan sari hamma imkoniyatlar yaratilyapti. Ya'ni biznesmenlarga, ya'ni tadbirkorlarga. Ko'p tadbirkorlarimiz chet elga bordilar, savob kelishadi. Ko'pchilikni ko'ynini olishadi, lekin hozir mana o'sha narxda, optim narxda zo'r do'konlar ochildi. Xalqimiz bemalol Turkiyaga borib, biletga pul olib, xarajat qilib, samolyotga borib, mahsulot olib kelgandan ko'ra, mana o'zbegimiz shahrimizning chiroyli ko'chalarida osongina Aisha Home magazini ochildi. Bunday do'konning ochilishi juda yoqimli. Men hozirning o'zida bu yerdan yaqinlarimga sovg'a tayyorlab qo'ydim. Hozirda kompaniya erishgan natijalarda to'xtab qolmasdan eksport geografiyasini kengaytirish, mahsulot turlarini yanada ko'paytirish hamda mijozlarning uylariga ko'proq ko'rki va shinamlik olib kirish niyatida.